Именно JAC X200 larga nasiya savdo, ya'ni bo'lib to'lash, o'zini pulini bo'lib to'lash ochildi bizga, hamma biladi. Buni qonun qoidasini ko'pchilik so'rayapti. Qanaqa bo'ladi o'zi, do'stlar, o'shani tushuntirib beringlar. 1 yillik, 2 yillik, 3 yillik, 4 yillik, 5 yillik olsak qanaqa bo'ladi? O'zi garantiyasi bormi? Qayerdan chiqqan? Shunaqa savollarga hozir to'liq javob olasizlar. Bu videoni o'tkazib yubormaysizlar, chunki nasiya savdo, ya'ni bo'lib to'lashni ikiridan chikirigacha, полный mayda chuyda ma'lumotlarigacha bugun, xudo xohlasa, sizlar bilan ko'rib chiqamiz hammasini. Bunga bizga yordam beradigan G'olibjon bo'ladi. Assalomu G'olibjon, alaykum. yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Rahmat, Xudoga shukur. Sog'ligingiz yaxshimi, charchamayapsizmi? JAC X200 bo'yicha ko'pchilik savol beryapti. Nasiya savdo ochildi, qanday bo'ladi, nima bo'ladi degan savollarni Да, ko'pchilik mana shu beryapti. Бортовой imiz, mana ko'rib turganingizdek, uchta modelga ham ochildi. Eng asosiysi, уже xalqimizni ko'rib, bilib haydab yurgan va o'zimiz Samarqanddan chiqqan mahsulot, ya'ni запчасть va servisdan muammo yo'q. Bizada mashinani olganda сразу запчасти bormi deydi, hali yangi mashinani haydamasdan. Shu uchun birinchi navbatda shuni aytyapman. Eng asosiysi, bular Samarqandda UzAvto Trailer bilan va O'zbekiston bilan hamkorlikda O'zbekistondan chiqyapti. Запчасть va servis muammo yo'q. Рассрочка, ya'ni nasiya savdo masalasiga keladigan bo'lsak, mana shu uchta modelimizda bor. Qisqacha hozir qanaqa bo'ladi? Nasiya savdo bilan o'sha bankni farqi nimada? Men qisqacha hozir tushuntirib beraman. Deylik, hozir бортовой imiz, mana ko'rib o'tirganingizdek, orqasi ochig'i, ya'ni labo varianti. Mana bu variant. To'liq narxi 248 million. Agar uni siz nasiya savdoga olmoqchi bo'lsangiz, nasiya savdo bilan avtokreditni farqi shundaki, avtokreditda foizi, penyasi, ya'ni vaqtida to'lamaganingizda unda penya bo'ladi. Nasiya savdoda esa yo'q. Deylik, mana masalan, бортовой variantimiz 248 million umumiy summasi. Qaysi bir, tepadagisi? Да, birinchisi, mana shunisi. To'g'ri. 248 million 640 ming so'm uni umumiy summasi. Agar siz uni avtokreditga olmoqchi bo'lsangiz, boshlang'ich 70 million bilan olsa bo'ladi. Oylik to'lovingiz hozir bir daqiqa, прямо o'sha qancha chiqishini nuqta berguncha aytamiz, чтобы avtokreditda qanaqa bo'ladi, nasiya savdoda, чтобы klientlarimiz tushunsin. Mana umumiy summani kirgizyapman. Boshlang'ich to'lov 25%, yo'q, hozir 25 emas aytgancha, 30% bilan xohlagan bankdan avtokredit qilib olsa bo'ladi. Avtokreditda foizlar 28%. Mana e'tibor bering. Man mana 5 yilga oldim. 5 yil 60 oy bo'ladi. Bundan xohlasangiz imtiyozli davr ham qo'shsa bo'ladi. Ya'ni imtiyozli davr nimaga degani, boshida sal oxiri bo'lsa, ha. Boshidan masalan 6 oy kamroq chiqadi. Дальше 4,5 yil 5 million 700 dan chiqadi, 6 oyi 4 milliondan chiqadi. Bu avtokredit grafikasi. Ya'ni foiz 28%, 60 oyga sug'urtasi bu yerda sal ko'proq chiqdi. Hozir примерно sug'urta mana shuncha chiqadi. Sug'urta o'sha остатка summangizga chiqadi. Deylik, siz hozir masalan boshlang'ich to'lov 75 million to'ladingiz. Остатка ngiz так 248 minus 75 million. Значит, 173 millionga sizga sug'urta chiqadi. Sug'urta o'shanga qarab belgilanadi. Sug'urta nimaga kerak? Men sug'urta qilmayman desangiz, bank sizni avtokreditni olayotgan, berayotganda bank sizga pul beradi. O'sha 173 millionni sizga bank beradi. Bank o'zini pulini страховка qiladi. Sizni emas. O'zini pulini страховка qiladi. Ya'ni bu deganiki, pulni qaytarilmaslik xatari, ya'ni sizga nimadir xudo ko'rsatmasin, sizga yoki mashinaga nimadir bo'lib qolgan taqdirda bank pulni sug'urtadan oladi. Mana shuning uchun o'sha kredit sug'urtalanadi. Kredit qaytarilmaslik xatari deyiladi. Sug'urta bizga yoki boshqaga berilmaydi. Sug'urta bankka beriladi. Avtokredit mana shu holatda bo'ladi. Avtokreditda mashina o'z nomingizda bo'ladi. Vaqtida to'lamasangiz pena bo'ladi va foiz o'sha остатка summaga boraveradi. Deylik, 5 yilga olib, siz uni 1 yil yoki 2 yilga pulingiz bo'lganda, xuddi 2 oydan keyin yopib tashlasangiz ham bo'ladi. 1 yillik o'sha 2 oylik foizini to'laysiz, tamom. Endi nasiya Yana so'radi. bitta to'xtab o'tamiz. Eng конкретный ma'lumotdan bittasi bu. Hozir siz 2 oy bank pulidan foydalanib, 2 oy ichiga hamma pulni yopib yuborsangiz, faqatgina to'lagan, o'sha ishlatgan kuningizga foiz to'laysiz. Shu necha kun, masalan, 2 oy, 60 kun ishlatdingizmi, 60 kun o'sha bank pulini ishlatganingiz uchun 60 kun uchun foiz to'laysiz. Boshqa foiz to'lanmaydi. Bankni qonun qoidasidan bittasi. Ha, yana bitta narsa, zo'r narsani eslatdingiz. Mana hozir sug'urta, например, 5 yilda 7 million chiqyapti. Xuddi hozir aytganingizdek, siz 5 yilga olib, uni 1 yil yoki 2 yilga olsangiz, qolgan 4,5 yil o'sha sug'urtani bank sizga, как что, gap so'zsiz beradi. Bank orqali, Beradi. kredit orqali qilinsa. Ha. Agar siz sug'urtalasangiz, o'sha bank orqali avtokredit qilib olsangiz, sug'urta 5 yilga olib, siz 1 yil yoki 2 yilga olsangiz, qolgan 3 yilni bank sizga gap so'zsiz qaytarib beradi. Voy, bermayapti-ku, туда-сюда desangiz, JM bilan hech qachon solishtirmang. JM ni sug'urtasi chunki 0.5 bo'ladi. Bu bir. Shu uchun sal qimmatroq ularga nisbatan. И sug'urtani qaytarilish nimasi ham shuning uchun juda tez. Deyarli shu kunni o'zida keldingizmi, shu kunni o'zida sug'urtani, как что, gap so'zsiz olib beradi. Любой bank beradi. Без проблем. Yana o'sha narsaga qaytamiz. Ishlatgan kuningiz uchun sug'urta to'laysiz. Tushunarli? Ishlatgan kuningiz. Masalan, 2 oy ishlatdingizmi, 2 oyligini to'laysiz, 3 oy ishlatdingizmi, 3 oyligini to'laysiz. Qolgan pulni qaytarib berar ekan bank. Ma'lumotni hozir to'liqcha yana ko'ramiz. Hozir nimadan keyin nasiya savdoni qo'llama hozir? Endi nasiya savdoni tushuntiramiz, aka. Endi hozir avtokreditni aytdik qisqacha. Endi xuddi shu narsa nasiya savdoda qanaqa bo'ladi? Nasiya savdoda boshlang'ich 87 million bo'ladi. Ya'ni 35%. Hozir biz avtokreditda boshlang'ich 30% to'ladik, ya'ni 74 million so'm bo'ldi. Nasiya savdoda esa 87 million so'm, sug'urtasi, hamma narsasi ichida bo'ladi. Nasiya savdoda umumiy qilib oladi. Masalan, 2 yilda mashina sizga 290 millionga minadi. Bu degani 2 yilda 40 million mashina, 38 million mashinani ustiga minadi. Ya'ni umumiy summaga qo'shiladi. Masalan, 248 million edi shu бортовой imiz. Hozir, ya'ni orqasi лабо varianti. O'sha общий 290 million deydi. O'shani sizni bergan 87 millioningizni minus qiladi. Masalan, 290 minus 87 million teng 203 million qolyapti. Mana shu 203 millionni 2 yil, 3 yil, 4 yilga o'zingiz tanlaysiz, shunday bo'lib tashlaysiz, bo'ldi. O'shani to'laysiz, bo'ldi. Ortiqcha bir tiyin пеня bo'lmaydi. Tamom, ortiqcha hech narsa. Eng asosiysi, mashina o'zizni nomingizda bo'ladi. Tamom. Mana shu. Qarang. Nasiya savdo. Qarang, 2 yillik olsa ham 40 million, 3 yillik olsa ham 40 million, 4 yillik olsa ham 40 million minadi. Yo'q. Bu eng kami mani taklifim 2 yilga olsa 40 million minadi. Bankni 1 yilga eng kam foizda olgan taqdirda, bir tanish bilish туда-сюда qilib olgan taqdirda 25 foizda olish mumkin. Yillik 25 foizda avtokredit qilib olganingizda yillik 56 million minadi 1 yilda. 1 yilga 56 million. Avtokreditda. Ha. Bunda 2 yilga 40 million. Bu где-то 18,5-19% atrofida bo'lyapti. И пеня si yo'q, eng asosiysi. 2 yilda olsangiz, bu juda ham, menimcha, yengil tushadi. Дальше 2 yilda oylik to'lov qanaqa bo'ladi desangiz, 8 million 495 ming 200 ming so'm. Ya'ni 8,5 milliondan. Oyiga 8,5 million. Да, 2 yilligi bu. Shera bitta ana 2 yillik kreditni bitta ko'raylik, qani, qanchadan chiqadi? Kredit agar, yo nasiya savdo emas, kreditni 2 yilga olsa. Так, kredit 2 yillik bo'lsa, buni foizi 25 bo'ladi. Chunki yil qancha kamaysa, man avtokredit, mana shu narsani aytib o'tay. Masalan, avtokreditni uzog'i 5 yil bo'lgani uchun 28% bo'ladi. Agar yil 2, 1 yildan 2 yilgacha bo'lgan muddatda olsangiz, 25, 24, даже 23 foizga ham olishingiz mumkin, agar ish haqingiz bo'lsa. Agar ish haqingiz bo'lmasa, 25, 24 foizda bemalol olsa bo'ladi. Ish haqi bo'yicha. Ha. Да. Demak, Дальше 8 milliondan chiqadi bunga, avtokreditga 11 million. Avtokreditga 11 milliondan chiqdi. Endi bu yoqqa ham e'tibor bering. Sug'urta birga bir kamaldi. Bu hozir yana kamaladi. Chunki hozir to'liq biza числа si nimalar bilan kirgizsak, bu примерно 2,5 millionga tushadi sug'urta. 2 yillikka. Sug'urta juda kamaladi. Chunki уже hech qancha qolmayapti. Asta oylik to'lov lekin juda katta chiqadi. 6 oy, bunda ham o'sha 2 yillikda 6 oy imtiyozli davr qo'shsa bo'ladi. Ya'ni 6 oy 3,5 milliondan, дальше 1,5 yil 11 million 694 ming so'mdan avtokreditga mana shu holatda chiqadi. Hozir shuni boshlan, ana bu nimalik, льгота siz qilib hisoblab bera olmaysizmi shuni? Льгота siz. Bitta льгота siz variantga ko'raylik, qani, qanchadan chiqadi? Yo'q, bunda Chunki sababi nasiya savdoga 2 yil to'liq sizlar 8 million qanchadan chiqdi hozir, o'sha narsani to'layotgan bo'lsalaringiz, hozir bunga taxminan. 6 oy, ya'ni 6 oy sizlar 3 million qancha, keyin 1,5 yil 11 milliondan to'laysizlarda. 11 Ana shuni. 11 million 700dan дальше qarang. Endi bu yog'ini qarang. Mana hozir bizada итоги summa 290 million edi. Остатка 203 qoldi. O'sha 87 million berilgandan keyin narsa savdoda. Avtokreditda boshlang'ich 74 milliondan keyin mana 248 minus 74 million teng 174, plyus o'sha 174 ni 235 qilib beryapsiz. Hozir farqini deyarli, manimcha, 61 million. tushungan bo'lsangiz, unaqasida ham, bunaqasida ham avtokredit ancha qimmatga tushadi. 21 million taxminan qimmatga tushyapti, to'g'rimi? Ha. Berozani qarang, ana bu yerda 61 899 000 yozilgan-ku. Ha. 61 million avtokreditga minsa, nasiya savdoga 40 million. Plyus buni minsa, sug'urtasiyu и pena foizlari bor, bu 70 dan o'tadi, 75 mani. Sug'urtasi bor, o'rtoqlar. 74, 75 atrofi demoqchi edim o'zi. Shunga e'tibor beringlar, bu plyus sug'urtasi bor, keyin nimasi bor, o'sha to'lolmay qolgan paytlaringizga foiz penasi. Foiz penasi bor. Masalan, o'sha avtokreditda shunaqa narsa bor, har oy 5-chislada siz to'lov qilishingiz kerak, tamom. U siz yo'q, man 10da deb yozganman yoki man 31-chislada olganman, yo'q. Bank sistemasida butun O'zbekiston bo'yicha, deyarli butun dunyo bo'yicha desangiz ham bo'ladi, 5-chislada to'lov o'tgandan keyin yoki до 5-chislagacha siz to'lov qilsangiz, sizni hech qanaqa bir tiyin pena qilmaydi. 5-chisladan o'tgandan keyin sizni остатка summangizga 0,05 foiz ishlashni boshlaydi. Остатка summangizga, o'zi qoldiq summangiz, ya'ni sizni qoldiq summangiz, допустим, 174 million edi, o'sha 174 millionga 0,05 foiz ishlashni boshlaydi o'sha 5-chisladan keyin. Да, bu penaga, pena bo'yicha 0,05 hozir kichik ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin Lekin summangiz summa остатка juda katta katta bo'lgani uchun u pena bir ham oyda katta chiqadi. Нормальный gina summa bo'ladi. Xo'p, Так. qarang. Demak, hozir biz nasiya savdoni necha yillik olishini tavsiya beramiz odamlarga. Nasiya savdo желательно 2 yil. И nasiya savdoni yana bitta zo'r tomoni bor. Undan ham o'sha, masalan, hozir 2 yilga 40 million dedim-ku. Va undan ham kam variant bor. Deylik, 50 foizini to'lasalar. Masalan, 248 bo'lamiz 2 ga. 50 foizi 124 million bo'ladi. O'sha бортовой variantimizni hozir gaplashyapmiz faqat. Hozircha ularni ham tushuntiramiz. 50 foizini to'lasalar, masalan, 124 million 320 ming bo'ladi. 50 foiziga qarang endi. 2 yilga 20 million minadi. Maza qilyapsizmi? Ha. Bu yillik hozir 10 foizdan ham tushmayapti deyarli. Mana shu 50 foizda mana shu darajada katta nima bo'ladi. Hozir qarang endi. Avtokreditga 2 yilga salkam 75 million minyapti. A bunda 2 yilga qarang. Yo'qda, 75 million minmaydi avtokreditga. Siz buni 50 foizini hisoblayapsiz. Yo'q, ha, Avtokreditga ham biz 50 foizini hisoblayapsiz. Ha, uni hozir nima qilamiz? 2 yilda mana 278 million 476 ming 800 ming 800 so'mni shundoq qilib o'sha boshlang'ich 50 foiz minus qilinadi, o'sha qolganini bo'lib to'laysiz, tamom. Bittani endi avtokreditda ham 50 foizini ochaylik. Qani, unga necha pul chiqyapti? 50 foizini to'laylik. 30 foizini 50. 50 foiz 2 yil, ha? 2 yillik. Qarang, 44 million. 44 million 223 ming minutdi. Oylik to'lov 8,5 milliondan Oylik chiqyapti. to'lov 8,5 milliondan chiqyapti. Keyin yana bitta narsasi bor, bu yerda sug'urta, pug'urta, yana pena menalar bilan taxminan 55 taga bor ekan. Да. Hozir taxminan 35 millionlar, 30 million, 35 million yutadida, to'g'rimi? Agar 50 foizini to'lab nasiya savdoda xarid qilsa. 39 million 38 atrofida. Ha. Bu nasiya savdoni plyusi shu. Nasiya savdoni plyusi shu. Yana pena ham tug'maydi. Да. Halol nasiya savdo bo'ladi, shunaqa, shunaqami? Xuddi o'sha man bilan siz, deylik, siz nomingizda bo'ladi mashinasi kakishda, man bilan siz orqali shartnoma tuziladi, bo'ldi. Ha, demak, dinimizga ham to'g'ri keladi-da buni qonun qoidalari. Shunaqami yo to'g'ri kelmaydimi? Dinimizga, manimcha, buni o'sha din vakillari aytsa yaxshiroq bo'ladi. Endi biz bilganimiz bor, bilmaganimiz bor. Bu narsani ular o'qib, ko'rib, bilib, tushunib aytsa, manimcha, yaxshiroq. Endi может biza biror nimani xato aytsak, kimdir bizani nima qilishini xohlamayman. Shu uchun, manimcha, bilgan odam bu narsani aytsa yaxshiroq. To'g'ri. Yo, men yana aytmoqchi bo'lganim pena Hisob kitob va tug'maydi. matematika jihatidan nasiya savdo, manimcha, yaxshiroq. Ha. Pena Matematika tug'maydi, jihatdan va kissamizga, ya'ni cho'ntagimizga, sharoitimizga, o'zbekchiligimizga to'g'ri keladigan variant, manimcha, nasiya savdo. Xo'p, o'rtoqlar, ana endi biz mashinani o'zini bir yaqindan bir ko'raylik. Taxminan tushunib oldik ana uni. Nasiya savdo nima o'zi, qanaqa bo'ladi? Plyus taraflari qanaqa kreditdan, minus taraflari qanaqa. Endi bizga bor mashina, avtosalonda bor mashinalarni hammasini kalitini olib chiqamiz, G'olibjon. Bor mashinalarni bir ko'rib chiqamiz. Hozir ichi, tashqarisi, o'zi nima o'zi bu mashina, qayerdan chiqyapti, Samarqanddan chiqyapti deyildi. Faqat Samarqandda yig'ilyaptimi yoki Samarqandni o'zida запчасть lari ham, boshqasi ham, hammasi shu yerdan chiqyaptimi? Garantiyasi o'zi qanaqa? Minib yurgan odamlar довольный mi, yo'qmi? Hozir ko'rib chiqamiz buni. Xo'p, qarang. Biz hozir mana shu mashina bo'yicha gaplashdik. Ya'ni bu mashinamiz JAC X200 бортовой deyiladi. Bortini uzunligi 322, eniga 176. Bort balandligi 37 santimetr. Bunga qo'shimcha bort qo'ysangiz ham bo'ladi, или uni ustini yopib yoki boshqa biron bir narsa qilsangiz ham bo'ladi. Xuddi shu bortimizni tentligi va furgon variantlari ham bor. Eng asosiysi, motor Toyota bilan birga ishlangan, Toyota motor va salonimizga 3 kishi sig'adi. Hozir kalitni ochib ko'rsatib beramiz. Hozir kaliti topganlarcha man sizlarga taxminiy qisqacha ma'lumotlarni berib o'taman. Ko'pchilik bizaga M4 so'ragandi. M4larimiz kelgan. Xo'sh, bu ozgina haydalgan ekan. O'sha bu esa elektromobilimiz. Ha, topdingizmi kalitni? Ha. Kalit Demak, bu topdilar, бортовой larimiz deyarli uchovi ham bir xil, faqat farqi aka orqasida bo'ladi. Orqasiga bo'ladi. Mana orqasi yopiq, orqasi ochiq va orqasi tent. Tentlik. Buni yana bir zo'r plyusi borki, yon tomonida ham eshigi bor, ya'ni shirinlik tashishda yoki apteka mahsulotlarini yoki qurilish mahsulotlarini yoki boshqa turdagi o'zizni biznesingizga oid tovarlarni tashishda sizga juda ham qulay. Mabodo yo'q, menga kerak emas desangiz, bitta замок cha o'zi 10 ming so'mga yopib qo'yiladi. Xohlagan kerak paytda ishlatsangiz bo'ladi. Ha, mana qilib, ha? Mana yana buni eng asosiysi, обшивка lari qilingan, tayyor обшивка lar qilingan. Salon ichiga ham yaxshi material qo'yilgan, pol qismi ham. Yuqorisida свет lari bor, kechki paytda ishlash uchun. Polni tayyor. Agar sizda minuslik, ya'ni masalan go'sht mahsulotlari yoki tort yoki shirinliklar uchun bizga juda ham ko'p olishyapti yoki aptekachilarimiz bizlardan juda ko'p xarid qilishyapti. Minus menga kerak, shunaqa tovarim bor desangiz, bemalol REFni ham qo'yib berishimiz mumkin. Minus 15 gacha REF masalasida alohida to'lovlar bo'ladi. REF qanaqa tanlashingizga qarab narxlari o'zgaradi. Да, demak, buni hozir холодильник qilsa REF bo'ladi. ya'ni холодильник, kimdir bilmasa, REF bu ya'ni холодильник degani, ya'ni o'sha muzlatib beradigan, o'sha специально mana shunaqa konditsioneri bo'ladi mashinani, xuddi shu narsani aytyapman. Ya, zo'r. Men o'ylagandim, холодильник qilib bo'lmasa kerak deb o'ylagandim. Bo'ladi, Bo'lar bu shu nimalari qilingan. Xo'sh. Так. Bizda уже qish. Salon qismimiz. Qish bo'lgandan keyin bizda mana bunaqa narsalar bo'ladi. Salon qismimiz 3 kishilik ekan. Bemalol ana shoferdan tashqari 2 kishi o'tirsa bo'ladi. Pastlari linoleum qilingan, заводской. Коробка lari 5 talik. Magnitofon, konditsioner, pechka. Bular ham карпетка si ham material yaxshi ekan, qirilib ketadigan material emas. Sovuq azob bermang. Mana tushiring. Motor ko'rsangiz. Tushirib motor o'zi ko'rsatamiz sizlarga. Ana Motor motorimiz. 2 lik атмосферный bo'ladi. Benzin tanlamaydi. Metan, propan qo'ysa bo'ladi. 4 поршень li bo'ladi. Shu uchun любой gazni qo'ysa bo'ladi. Eng asosiysi, 80 da yuriydi bemalol. Yana bitta zo'r plyusi borki, o'zimizdan любой запчасть lar bemalol tushadi. Umuman o'zini запчасть i bor. Ko'pchilik запчасть dan muammo bo'lmaydi degani uchun shu narsani aytyapman. Greenjeet. Bu nimani Toyota'ning eng yaxshi, nima deydi, texnologiyalari bilan ishlab chiqarilgan. Demak, konditsionerlarimiz Grandjetni o'zi borku, mashina haydab yurgan odam mana shu Grandjetni shunday ko'rgandan tushunadi. Ha. Konditsionerlarimiz isitadi, sovutadi чётко. Ya'ni ikki атмосферный motorga manimcha bunaqa konditsionerni endi tasavvur qilavering. Oddiygina o'zimizni GM mashinalarida 1.5 motorli konditsionerlarni endi tasavvur qilingda, ya'ni ikki atmosferlik motor, и Toyota motorni konditsionerini tasavvur qiling. Как что muzlatadi, как что isitib beradi. Sizlarga mana ko'rib o'tirganingizdek qo'shimcha 3 ta, ya'ni ikkita. To'xtang. Ha. Ya'ni shofyor mendan tashqari yana ikki kishi bemalol o'tirsa bo'ladi. Demak, rulimiz tushadi, ko'tariladi, o'zizga moslab taxlasangiz bo'ladi. Сидельник orqaga, oldinga boradi. O'zizga moslab taxlasangiz bo'ladi. Demak, orqaga Orqaga ham ancha yotsa joy ham bor. bo'ladi. Orqaga yotishga ham anchagina joy bor. Mani bo'yim примерно 170, вес im где-то 85. Shu holatda hozir manda shuncha joy turibdi, yana orqada joyim bor. Mana bemalol o'zizga, mana masalan, agar kichkinaroq odam bo'lsa, xuddi menga o'xshab, rulni sal tushirib, o'ziga moslab haydasa bo'ladi yoki gavdasi kattaroq bo'lsa, rulni ko'tarib qo'yib, o'ziga bemalol moslab haydasa bo'ladi. Undan Uzoq tashqari yo'lga juda ham qulay ekanda. Telefon orqali qo'shib qo'ysa bo'ladi, Bluetooth orqali, USB orqali, mana qo'shib qo'yib, o'sha uzoq yo'lda bemalol maza qilib, dam olib ketsa bo'ladi. Undan tashqari tablomizda nima bo'lyapti? Mana masalan, eshiklarimiz ochiq, tablo ko'rsatyapti. Ремень ni taqmaganman, benzinimiz kam va undan tashqari qaysidir ballonimizda dam kam или ko'p. Mana undov belgisi mana shu narsani bildiradi. Mashinamiz полный расход larigacha ko'rsatadi. 100 tada nechta yeyapti, qanday, nima bo'lyapti, полный hamma narsasini ko'rsatadi. Yana bir narsaga e'tibor bering, eshiklarimiz кнопочный, ancha muncha бортовой larda eshiklar кнопочный bo'lmaydi. И боковой ham кнопочный, ya'ni ikkita yon oynalarni bemalol boshqarsangiz bo'ladi mana. Mana orqaga, oldinga, yon tomonlarga ikkita боковой ni ham bemalol boshqarsa bo'ladi. Undan tashqari kolonkalarimizda qo'shimcha sabvuferlar, ya'ni o'sha baslarni регулировка qilish uchun qo'yilgan. И bu бортовой imiz oldi amortizator bo'ladi. Bemalol uzoq yo'lga, Toshkentga yoki viloyatdan viloyatga qatnasangiz ham bo'ladi. Oldinlari мягкий bo'lar ekan. Turibdi. Ya, bismillah. Diskasi oldini 15, orqasi 13. Коробка передачи, bak, mana bu yerga bizga metan balon baribir o'rnatiladi. O'zbekistonda baribir metan balon o'rnatiladi. Metan yo propan. Да, yuk tashishi, yuk ko'tarishi qanday bo'ladi bularni? Yuk tashishi kitobida yozilishi 1 tonna 880. Mana keling, shuni to'g'ridan to'g'ri ko'rsatamiz. Mana bu бирка si bo'ladi. Mana shu yerda mana yuk ko'tarish nimasi yoziladi. Ha, mana 1 tonna 720 ekan. Mana kitobida yozilishi bu. Oddiygina e'tibor bersangiz, o'shimizni Damas Labolada 450 kilo yozilgan, lekin o'zimizni o'zbeklar 1,5 tonnagacha bosishadi. Shunga qarab, sharoitingizga qarab, yukingizga qarab bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Orqalari qo'sh balon bo'ladi. Yana bir zo'r tomoni shundaki, ancha muncha JM mashinalarda yo'q bu narsa, запаска miz ikkita bo'ladi. Mana ikkita запаска, eng asosiysi qo'yib bo'ladigan, ya'ni bizadagi ko'p mashinalarning запаска sini qo'yib bo'lmaydi. Ya'ni nima deydi? Жесткий bo'ladi. A bu запаска мягкий, ya'ni qo'yib bo'ladi bemalol. O'zini balondan turibdi demoqchilar-da. Ha. Mana bu balondan. JMni mashinalar, JMni запаска larini qo'yib bermaydi demak. Ular ham qo'yib beradiganlar bor, mana Malibu 2larga chiqqanlar. Hamma sharoitiga qarab-da. Xo'sh, бортовой qancha ko'taradi? Hammasi bir xil, farqi faqat aka orqasida, ana shu orqasi ochiq, orqasi teng, orqasi yopiq. Yuk ko'tarish hajmi hammasini bir xil, uchovini. Ha, buniki 2 tonna 100 deb eshitgandimda man. Yo'q, 1 tonna 720 hammasida bir xil. Shunday. Chunki o'zgarish faqat o'sha nimasida bo'ladi. Kuzovni o'sha furgon qismida va tent qismida. U o'zgarish faqat. Bunga men o'ylashim bo'yicha, men oldingi videoga chiqqaniga ko'rgandim, 2 tonna 100 yozilgan, sababi bunga ana bu yuk bor-ku, mana bu furgonni yukini, короче, bunga yo'qligi uchun ko'proq bunga yuk ko'taradigan qilib yozilgan bo'lishi kerak. Bitta ko'ringchi. Ha, bu 1 tonna 845 ekan, ha. 1 tonna 845 mi? Aha. Ha, demak 2 tonna emas ekan, 1 tonna Tushunarli. 845 ekan. M4, M3 lar qanday bo'lyapti? M4larimiz hozir anchagina narx tushgan. M4 ham, M3 ham, Sunraylar ham anchagina narx tushgan. Eng asosiysi hamma rangidan bor. Necha kunga chiqadi? M3, M4larimiz сразу chiqadi. JAC Sunraylarimiz где-то bir haftada chiqarib beramiz. Bir haftada chiqarib berasiz. Bu qanaqa model bu? Bu KX Pro deyiladi, elektromobil. Bitta zaryadda 410 km yuriydi. 360 kamera, panorama. Avtomat, обогрев, обдув, xullas, deyarli barcha funksiyalarga ega mashinamiz. Mana qarang, shuni nasiya savdo qildingiz, buni ham berasizmi nasiya savdoga? Buni не только nasiya savdo, buni рассрочка ga ham beraman. Рассрочка ga ham berasiz? Ha. Молодец, zo'r ekan. Ko'rinishi crossover ha bu? Trekkerdan ancha kattaroq va balandroq, uzunroq. Balandroq. Чтобы Narxini ham aytib tushunish keting. Uchun. Narxi 20 ming dollar. 20 ming dollar. Trekkerda puliga ekan-ku почти. 10 mingini bersangiz, 10 mingini bir yilga bemalol bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Hech qanaqangi foizsiz, banksiz. Buni olgandan keyin metan oshiradi. Metan qo'y, uni qo'y, buni qo'y. Hozir gazni moy уже yana almashtir. Narxlar ko'tarilyapti, agar xabarlaringiz bo'lsa. Тем более hozir Toshkentga anaqa-ku, ekologiya Ha, уже buzilayotganligi- gazli mashinalarning kirishi Nafaqat umuman taqiqlandi, faqat elektromobil kirishi mumkin Toshkent центр iga. Nafaqat Toshkent, butun O'zbekiston bo'yicha ekologiya bo'yicha sal og'ir bo'lyapti. Bilmadim endi, bu hammamiz birdaniga kurashishimiz kerak bu narsa bo'yicha. Тем более hozir elektromobillarga imkoniyat yana kengaydi. Shuni hisobidan men o'ylashim bo'yicha eng zo'r variant. Hozir 10 ming dollarga bu mashin, keyin qolganini qanchaga bo'lib beriladi? Bir yilga, aka. Bir yilga. Bir yilga. Taxminan 800 dollar, 900 dollardan tushadimi? Qanchadan tushadi? Примерно shu 800 dan tushadi. Hozir buni shunday Yandexga shunday kirsa, bemalol ishlasa bo'ladi. Yandexga emas, o'zimiz даже ish ham topib beramiz. Не только Yandex. Ha, ish ham topib berasiz. Ish ham без проблем. Ishdan U ko'p narsa yo'q. Короче, har oy to'lashda hech qanaqa muammo bo'lmaydi demoqchisizda. Siz ishlaydigan joylarni опыт i bo'lsa, o'sha haydaydigan odamni bemalol ish topib beramiz. Yandexlarga bepul подключаться qilib beramiz. Demak, og'aynilar, sizni qo'lingizga 10 ming dollar pul bor. Ya'ni yaxshi shofyorsiz, права ngiz bor, ishlashga желание ngiz bor. Elektromobil olishda reja qilib yurgan bo'lsangiz, bemalol o'ylab o'tirmasdan shuni kelasiz. 10 mingni berasiz, mashinani olib chiqib, bemalol sizni ish bilan ta'minlab ham qo'yishar ekan. Har oy to'layotgan pullaringizda ham muammo bo'lmaydi. Qayerdan topaman, nima qilaman deb o'ylab o'tirmaysizlar. Yaxshi, keyingi masala. Bu nima bu? Maydacha ekan bu, ha? Bu endi Narxi ham arzonroq. Arzonroq, o'sha hamyonbop бортовой so'ramoqchi so'raganlar uchun narxi сразу aytamiz, чтобы narxini ko'pchilik oxirida aytaying, туда-сюда deydi. 165 million. Самое главное, konditsioneri bor, benzin tanlamaydi, metan, propan qo'ysa bo'ladi. Yuk ko'tarishi 1 tonna 100 kitobida yozilishi. 1 tonna 100. Ana ulardan 700 kilo farq qilar ekan, lekin narxi ancha arzon ekan, ha? Ha, chunki bu boshqa brendga Changan, Shineray bilan birga ishlangan model desangiz ham bo'ladi. Bu o'zi orqasi bir balon bo'ladi. Ular qo'sh balon edi. Buni xuddi shu narsani qo'sh balonlisi ham bor, 185 million bo'ladi. Farqi 20 millionda bo'ladi. Xuddi shu narsa bo'ladi, qo'sh balon bo'ladi. Да. Nima bonuslar bu? Bunga qaysi birga? 800 ga propan, metan biror narsa qo'shib bermaysizlar? Masalan, ana furgon variantlarimizda o'zi xarid qilsangiz, mana furgonlarimizni propan tekinga o'rnatib beraman, плюс полик qo'shib beraman, и подномерник, освежитель и барсетка lar sovg'a qilaman. Nimalar deb tashladilar? Propan sovg'a qilaman, furgon variantiga faqat. Propan o'rnatib beraman. Moshinani o'zini ham Yaxshisidan, sovg'a qilasiz. Stak zo'ridan o'rnatib beramiz, garantiya servislarimiz bilan. Полик подарка qilaman, освежитель, подномерник и барсетка подарка qilaman. Почти 1000 dollar tagiga boryaptimi nima? Да, agar uylanmagan bo'lsalar, uylantirib ham qo'yaman. Gap bo'ydoqlar, shoshilib qolamiz. Qaranglar, ham moshinlik, ham xotinlik bo'lib qolish imkoniyati bor bizada. Xo'sh, M4 ni ko'rdik. Yana nima mashinlarimiz bor bizani? Yana hozir Qarab, katta yo'lni oldiga ekanligimiz uchun mashinalarimiz sal chang bo'lgan. Bunga e'tibor bermaysizlar. Тем более anchadan beri yomg'ir yog'mayapti. Buni hisobidan baribir Buxoro chang. O'sha uchun, o'xti, yana Li 9 ga o'xshar ekan mana bu. Nima model bu? Bu JAC GS6 juda ham aqlli crossover. Aqlli crossover, yo'l tanlamas. 360 kamera, panorama, lyuk, обогрев, обдув сиденье lari bor. Mashinamiz sotuvda tayyor, barcha ranglari bor. Hozirda juda ham katta скидка ketmoqda bu mashinamizda, yangi yil aksiyasi. Qancha скидка ngiz, ayting? Bu salkam 45 million so'm скидка da turibdi. Hozirgi скидка narxi 285 million so'm. Молодец, zo'r. Bu Agar klientimiz kelib, "Bo'ldi, menga ma'qul, naqdga olsam yana скидка qilasizmi?" desalar, unga ham biror variantlari bor. Gap bo'lishi mumkin emas. 45 million скидка ga turgan mashinani yanada скидка qilib berish imkoniyatini topib beramiz deyaptilar. O'rtoqlar, mani o'ylashim bo'yicha yaxshi mashina ekan. Bitta kelib test drive qilib ko'rishlaringiz kerak o'zlaringiz. Обязательно mashina Aytgancha, olaman deganda. Ha, Crossoverga qiziqqanlar. Ha, aytgancha. Barcha mashinamizni test drive qilish mumkin, bepul. Hech narsa, faqat sizdan talab qilinadigan narsa права bo'ldi. Hamma xohlagan, shu yerda turgan hamma mashinani kelib, ko'rib, haydab ko'rish, umuman hamma narsa mumkin. Faqat права bilan kelsangiz bo'ldi. Любой mashina haydashga beramiz. Boshqa hech narsa talab qilinmaydi sizdan. Pul talab qilinmaydi, boshqa biron bir narsa talab qilinmaydi. Bu qanaqa mashina zo'r ekanligi? Bu JAC G7 Liftback mashinamiz. Bu mashinamiz ham katta скидка da hozir. Deyarli 10x ni pulga desa ham bo'ladi, 225 million so'm. Zo'r, zo'r. Hozir 10x ning eng full pozitsiyasi 245 million so'm. Bunda 10X Malibu'da yo'q funksiyalari bor, lyuklari bor, обогрев сиденье, кожа salon, avtomat, lyuk, оцинковый bo'ladi, materiali zanglamaydigan. Bagajimiz 500 litrli, eng asosiysi metan propan qo'ysa bo'ladi. Motor Volkswagen bo'ladi. Коробка va motor Volkswagen Tiguan 2 bo'ladi. Volkswagen вообще zo'r kompaniya. Buni metali 10X tikiday mayin emasmi? Yo'q, bu ancha qalinroq, bemalol urib pachaqlab ko'rishingiz mumkin. Urib pachaqlab ko'rolmayman, qo'lim og'ridi. Haqiqatan metal baquvvat ekan, zo'r ekan. Ko'rinishchasi ham zo'r ekan. Buni bitta yuvib, чётко qilib, aniq qilib ko'rish kerak, haqiqatan test drive qilib ko'rish kerak. Yana nima modellaringiz bor? Tamommi? Zo'rmi? Bundan tashqari yuk toshiydigan mayda chuyda nima modellar? Bundan tashqari KAMAZning barcha brendi, KAMAZga oid barcha yuk mashinalarimiz bor. Masalan, KAMAZ самосвал, KAMAZ зерновоз lar, полуприцеп lar, тонар lar, тентовка lar, katta прицеп lar, ya'ni тяжеловоз lar, trallar, avtovozlar. Umuman assortiment anchagina katta. Undan tashqari yaqinda bizga kelishni boshladi. Aynan mana bu modelimizni mana ko'rib turgan modelimiz hozir JAC GS6 deyiladi, ya'ni 5 kishilik. Xuddi shu modelimizni 7 kishiligi keldi. Eng asosiysi juda ham arzon. Xuddi shu mashina bo'ladi, faqat o'sha Jetour X70, X90 larga nisbatan kattaroq, balandroq, uzunroq bo'ladi. JAC GS8 deyiladi. Narxi 300 million so'm. U anchagina arzon. Deyarli shu narxda desa ham bo'ladi. Barcha ranglari bor va premium klassdagi minivanlarimiz bor. Pikaplarimiz уже sotuvda tayyor. Pikap T8, T9 barchasi sotuvda tayyor. Hozirgi yangiliklarimizdan. Demak, G8 hozir tayyormi sotuvga? Tayyor, tayyor. 7 kishilik ha u? Да, 7 kishilik bo'ladi. Bitta katta oilani bemalol tovuq qo'ymoqchi Bemalol, bo'ladi. Umuman premiumni xohlaydiganlar, umuman oilaviy sayohatni yaxshi ko'radiganlar, oilaviy nima deydi, chetga chiqadigan yoki shahardan shaharga ko'p yuradigan yoki ish bo'yicha ko'p chetda yuradiganlar uchun manimcha juda ham ajoyib mashina. И premium klassni juda ham o'sha turizm uchun premium klassdagi VIP minivanlarimiz ham bor. Ya'ni JAC RF8 deyiladi. RF8? Да. Ha. Да. Buni ma'lumotlarini telefon orqali, bemalol telefon qilsalar hech kim so'kmaydi sizlarni. Hech kim лишний gapirmaydi. Bemalol telefon qilasizlar. Nima model sizlarni qiziqtiryapti, o'shani so'rasalaringiz, sizlarga Telegramdan yo WhatsAppdan farqi yo'q. Nima sizlarga qaysi ijtimoiy tarmoq qulay bo'ladigan bo'lsa, o'sha ijtimoiy tarmoq orqali rasmlarini, to'liq ma'lumotlarini bemalol tashlab berishadi. To'liqroq ma'lumot olsalaringiz bo'ladi. Hozir u 7 kishilikni men o'ylayapman, mana bu ko'pchilik sayohatlar uchun bu minivandan oladi, 9 kishilikda oladi. Чем bundan ko'ra u 7 kishilik U ham ancha lyuksda nima u deydi, baribir. Lyuks emas, u lyuksdan ham yuqori desangiz bo'ladi, VIP klassi u. Juda ham ajoyib. И narxi bularga nisbatan deyarli bir xil. Mana Deyarli bir shunisi xil, zo'r. zo'r ekan вообще. Yili nechi uni? 26. 26 mi? Да. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, nima deymiz? Qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, yana qaytib aytaman, telefon orqali yana pastga qo'yaman hozir aka nomerlarini. Bemalol telefon qilib so'rasalaringiz bo'ladi. Grafikka tushunmadingizlarmi? Rossiya savdoni qanaqadir yo'nalishiga tushunmadingizlarmi? Yo mashinaga qanaqadir savollaringiz bormi? Bemalol telefon qilinglar, telefonga bo'lib turadilar 24 ga 7. Kechasi 12 ga telefon qilsalaringiz ham mana shu kishi oladi baribir. Manzil Manzilimiz. Darvozadan chiqqanimizda, mana Buxoro darvozasi, mana hamma biladigan Buxoro xush kelibsiz darvozasi. Mana. Galosiyoga chiqaverishda o'ng qo'lda 100 metrdan keyin China Motors deb katta qilib yozilgan. O'z mashinalarimiz ham chiqarib qo'yilgan. Mashina ham yo'l oldiga 24 ga 7 shanba bozor ham ishlaymiz. Shanba, Bankni ham ishlatamiz kerak bo'lsa. Shanba, yakshanba demoqchilar. Ha, shanba, yakshanba ham ishlanglar. Ishlaymiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Aloqada bo'lib turinglar. Xudo xohlasa, layk, подписка, kommentariy yozib tursalaringiz, sizlardan keyingi odamlarga ham YouTube kanalimiz videolarini chiqarib beradi. O'sha uchun layk bilan подписка ni bosib, kommentariy yozib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.